davlat kanallarında kaçan çıkar ki ben de aynen birinci maratıba üç bu kurs tutu çıkamam. Это лучше одна из лучших студий МТРК, да, Мәлике? Топ это. Көрүп турту. Илтибат, бу жайында 40 бар, мен жайында 30. Жок, оның оның иложи жок. Деген нәрсе жок. Жок, оның иложи. Дем яхшы. Яшасын телевидениены ренессансы. Топ это. Рыссылыкыңызды нима кылдыңыз? Каердалар? Рыссылыгамы кайда бардык? Hurmatli dostlar, Mr. Otabek TV kanaliga va O'zbekistonning eng ko'zga ko'ringan ko'rsatuvlardan biri. Qolaversa, o'z vaqtida o'z ijodim boshlagan paytimda davlat kanallarida qachon chiqar ekanman deb aynan birinchi marotaba ushbu ko'rsatuvda chiqaman va bu ko'rsatuv nomi Oydin hayot. O'zbekiston telekanaliga xush kelibsizlar. Mana hozirda ertalab soat 8:30, nihoyatda ijodkorlar uchun qiyin payt uyg'onish uchun, lekin hozirda O'zbekistonda mana shunday ko'rsatuvlar prime efirda har kuni ertalab olib boriladi va men bu narsadan juda ham xursandman. Demak, hozirda hammaga qiziq. Shu Oydin hayot ko'rsatuvini o'zi oshxonasi. Qanaqa? Mana hozir bir 10 mingdan keyin ko'rsatuv boshlanadi, lekin sizlarga bir mana shu ko'rsatuvni sirli joylarini ko'rsatmoqchiman. Mana ko'rib turibsizlar, bu yerda hamma demak, mana shunda interyer, mana xuddi o'zicha telekanalda misol uchun kamera ortida qanday ko'ringan bo'lsa, endi kamera ortida ko'rinishini sizlarga ko'rsatib berishga harakat qilaman. Demak, o'zi televizorni boshqa jiddiygan bir sehrli kuchi bor. Bu yer kirib kelgan paytingizda ajoyib fikrlar boshqacha bo'ladi. Haligi thinking outside of the box deyiladi ingliz tilida, ya'ni non-anaviy fikrlash. Chunki televizorni energetikasi shunaqa. Yuringlar bu yoqqa. Mana bu keldi kameralar. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Kimsiz? Yaxshimisiz? Отобег, да. Я для своего канала хочу показать кухню для передачи «Ойдын хайот». Меня очень крутой курс туда. Это одна из лучших студий МТРК, да, Мәлике? Көріп тұрды. Да. Вот это ең бірінші, демек, давлат каналдарға шыққан пайтын, айна «Ойдын хайот» тәкіліп қылыңған едім. Да, Расул Абдуллаевичтан тәкіліп қылыңған. Да, психология бойынша, қорқу бойынша, фобия бойынша. Өз яхшымыз? Рахмат, яхшы. Өзіңіз яхшы. Рахмат. Өзбекстанда көргеніміз ақырсаңыз. Келдік. Екі апта өтті ма? Яхшы. Сау болыңыз. Көрісінше рахмат. Рахмат. Демек, мамбекке көрсетті. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Жоди команда. Да. Солдаты невидимого фронта. Да. Мына экранда өзі prime efirlar hozirda aynan ertalabdan bo'layotgani bu juda ham zo'r. Bundan oldin men sevimli kanalda bo'ldim. U yerda ham sevimli kun ko'rsatuvi prime efirda ketdi. Ertaga xudo xolisa Zo'r TV kanalini ertalab prime efirdagi o'sha demak Assalom O'zbekiston kabi ko'rsatuvi bor. O'sha xayrli tong ko'rsatuvi o'sha yerga mana taklif qilishdi. Bu bir tomondan juda ham yaxshi. Aynan xuddi dunyo telekanallariga o'xshab, men ertalabdan shuna uyg'onamanda, shu televizor yoqaman, New Yorkda va CNN, CNBC larni shunda ko'rib o'tiraman. Va O'zbekistonda ham mana shunday jarayon. Ertalabki ko'rsatuvlar prime efirda ketayotgani bu juda katta rivojlanishi, qolaversa televideniyaning renessansidan demak bizga signal beradi. Bu yerda esa ushbu ko'rsatuvni yangi teleboshlovchisi. Assalomu alaykum. Hojjon. Assalomu alaykum. Assalom. Yaxshimisiz? Xush kelibsiz studiyamizga. Rahmat. O'zbekiston telekanaliga xush kelibsiz. Rahmat. Rıssılıkıysa ne yapıyorsunuz? Hayırdırlar? Rıssılıkıya mı kaydım var değil mi? Elbette bu hazır. Rıssılıkıya yaş oğlanı benim için yol verdiler. Yol verdiler. 15 yıl yaş kaldı. Özleri mi yaş? Özleri yaş kaldı. Çünkü anca işlerdi bu kursatıldı. Oydın hayatını. Ben oynuyordum. Bana şu Oydın hayat şu pavilyonunda ularga trigide haykar koyuladı bu. Çünkü niçin yıldan beri şu kursatıldı korsam? Elbette Rıssılıkıya koyamam değil mi? Doğru. Biz hem bu Rıssılıkıya tam aşakalı Reyhan Ulusi'ni ve ularni ko'rib shu Nigora Karimbayeva, Nigora Karimbayeva ularni ko'rib Oydin hayot ko'rsatuvini sevib tomosha qilganmiz. Oydin hayotni o'sha nima deydi, kuchli yuqori darajaga chiqishiga ularni ham sababi mehnati katta deb o'ylayman. Va ancha ishlashdi, menimcha sal charchadi shekilli. Shu yoshlarga navbat bera qo'yib. Ular charchamaydi. Men ularni juda ko'p yildan beri taniyman-da. Ular siz aytgandek o'sha yosh avlodga, yosh avlodga ular demak yo'l berishdi. To'qnashuvda. Shuning uchun rahmat deymiz sizga. Muzika boshlanib ketyapti, shuning uchun boshqalarga xalaqit qilmaslik uchun ushbu videoni tugatamiz. Hurmatli do'stlar, agar mana shu video qolaversa, Oydin hayot ko'rsatuvi O'zbekiston telekanali sizlarga yoqqan bo'lsa,
Bitta like sizlardan o'rganib ketsin. Faqat dislike bilan adashirmang yo'qoldi. Kanallarimizga haligacha obuna bo'lmagan bo'lsangiz, demak, hozirning o'zida Oydin hayotni alohida telekanali bor ekan. YouTube'dagi kanali, Telegram'dagi kanali, Facebook'da. O'shalarga albatta obuna bo'ling va mana shu, demak, Oydin hayot bilan bog'liq bo'lgan hamma qiziqarli faktlar, ko'rsatuvlar bilan bo'lgan anonslarni va ko'rsatuvlardan keyin bo'ladigan videolarni bemalol o'sha kanallarda ham ko'rishingiz mumkin. Eng muhimi, tabiiyki, fikringiz bo'laman. Soat 9:00 dan boshlab dushanbadan juma kadar doğrudan doğru Facebook'ta ham, YouTube'da ham bemalol tomosha qilishlar mumkin. Primoyfer. Primoyfer to'g'rimi, to'g'rimi? Endi ijodkorlar uchun bu sal xavfli, demak, primoyfer paytida demak, boshimizni boshlaymiz. Demak, va demak, mana shunday qilib hali bilamizki, bu mas'uliyatda o'sha primoyfer bo'lgan paytda. Iltimos, bu joyni 40 boring, mana bu joyni o'sha qo'ying. Yo'q, uning iloji yo'q. Degan narsa yo'q. Yo'q, iloji ham yaxshi. Yashasin televideniyaning renessansi. Toppa to'g'ri. Rahmat ko'tadiki, sizga ham rahmat. Xush kelibsiz. Oxirini birga tugatamiz. Hurmatli do'stlar, demak, haligacha Mr. Otabek TV kanaliga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, demak, hozirni o'zida mana shu videoning tagida qizil tugmacha bor, o'zbek tilida yozilgan obuna bo'lish, rus tilida podpisatsiya, ingliz tilida subscribe. O'shaning oldida qo'ng'iroqchi ham bor-da. O'shani ham bosib qo'ysanglar, demak, har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xush xabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi. Nima yandirdim? Mr. Otabek TV kanalida va O'zbekiston telekanalini Oydin hayot ko'rsatuvida. Ko'rishganda, ko'rishguncha salomat bo'linglar. Sağ olun, yetim. Rahmat.